Assalomu alaykum do'stlar. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Sizlarga arzon Fenderlar topib qo'ydik. Lekin ovozlariga gap bo'lishi mumkin emas ekan. Manzil Chilonzor metroda joylashgan muzikalniy magazin. Sizlarga hozir zvuklarni ko'rsataman. Ovozlar zo'r. Kimga kerak bo'lsa, nomerlar qoldiraman, aloqaga chiqinglar. Zvuklari gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu yoqda yana Weberlar bor. Fenderlar, mana bunaqa gitaralar kelgan, akustik gitaralar ham bor. Liboydan bor. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.